Yana bir partiya tayyor tovarlar. 3 farali, 5 farali, kimlarga kerak bo'lsa 3 farali, 7 farali. Xudo xolasa 3 farali arzon varianti 10,5 million, 1 tonnalik. Buni ham olib ketamiz, xudo xolasa. Cavallo. Bular yonda тяга si boridan. Тяга ni qo'ymabdi. Mana 10 millionliklar. 10,5 million. Mana shunaqa 1 tonnalik, borti нижний, kichkinaroq и плюс mana решётка chasi bor. Xizmat qiladi bu ham bemalol. Mana yana bitta bor. Bu bilasizlar, ko'pchilikka shundan tarqatganman. Ko'p, buni soni cheklanmagan. Qancha? Hammasi yozda tayyor holatda keldi. Bilasizlar, manzilimiz Samarqand, Qarshi круг da. Kimda kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon pastda qoldiraman. Qanaqasidan kerak, доставка miz bor, доставка ham qilib beraveramiz.